Assalomu alaykum. Barcha bizni YouTube kanalimizda kuzatib turganlarga, Xudo xohlasa, navbatdagi universal terapiyalarimiz bugun 15-fevral, soatimiz 8 bo'lyapti kechqurun. Kech bo'lishiga qaramasdan доставка qilib chiqarib boryapmiz, Xudo xohlasa, Surxondaryoga. Shu yo'nalishda, nima deydi? Дробилка larimiz ketyapti. Xo'p, trubalarimiz qalin стенка lik bo'ladi buni. 7-8 mm qalinlikda bo'ladi. Asosiy pichoq turadigan joyi oyoqlarida katta-katta g'ildiraklar bo'ladi. Ichlarida tishlari заводской моховой li bo'ladi. 20 tadan har bittasida tishi bo'ladi. 4 ta setkasi bo'ladi. 3 ta bu yoqda, bittasini o'ziga qo'yib qo'yganmiz. Kimga shunaqangi universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqa qilsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida. Доставка lari o'zimiz O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Orqalarida, Xudo xohlasa, крючок lari bor. Ochilib yopilishlariga. Mis отмотка lik 6,5 kilovat, 3,5 оборот дробилка larimiz 2 600 000 dan boshlanadi narxlari, 3 300 000 gacha misliki alyuminligiga qarab, Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bu yoqda tok ko'rsatadigan datchiklari, avtomat защита lari, Xudo xohlasa, o'zi bilan bo'ladi. Kimga shunaqangi universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqa qilsanglar, Xudo xohlasa, ma'lumotlarni beramiz. Xudo xohlasa, доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab bepul, Xorazm, Qoraqalpog'istongacha yetkazib beramiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar, Xudo xohlasa. Ishlarimizni, nima deydi, sifatlariga, Xudo xohlasa, garantiyali qilib jo'natib beramiz. Borgan kunidan boshlab bir oydan garantiyasi bo'ladi apparatlarimiz. Asosiy garantiyasi motoriga bo'ladi. Temir sohasiga yillar bo'yi garantiya berilaveradi. Motoriga biz sotib olamiz, garantiya berishmaydi. Biz lekin sotgan har bir odamimizga bir oydan garantiyasini beramiz. Bemalol sinab olishaveradi. Bir muammosi bo'lsa yoki bularda kuyish holati bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa, almashtirib beriladi.